Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlüğü haberlerimizin görüşmelerini kızgın karşılayalımız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyada buluvatkan kün tertibdeki haberlerini huzurunla sunuşturuşumuz. Qanamızı da kıtanlar ekranımız olsun. Xitayının saxta təşviqat yığını Yaponiyaga yetib bardi. Xitayning Yaponiyaning Dabanda turishliq bosh konsulxonasi atalmish Jungoni tushunish temasida tor munbiri leksiya yig'ini ochgan. Yig'inda atalmish Uyg'ur avtonomiyali hukumat bayonotchisi Shuyguishan bilan qo'rchoq amaldor Elijon Inoyat atalmish Xinjiangning muqimliq taraqqiyot ahvoli temasida so'z qilib, Xitayning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan terror siyosatini oqlab o'z jinoyatini yashirishga urinmoqda. Xitayning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan bostirish, irqiy qirg'in qilish siyosati xalqaro kuchlik kun tartibiga kelganligi sababli Xitayning jinoiy qilmishiga chetilgan shirkatlari xalqaro jamiyat tomonidan jazolanib vayron bo'lgan. Shu sababli Xitoy har xil vositalar bilan terror siyosatini yolg'on tashviqotlar bilan oqlamoqda hamda Sharq Turkiston xalqini yolg'on guvohlik berishga majburlamoqda. Tangratog to'rining 25 noyabrdagi xabarida bildirilishicha yig'inda so'z qilgan Xitoy amaldorlari Sharq Turkistonning navbatdagi og'ir vaziyat ahvolini burmalab tunishtirgan. Ular birdek g'arib aldiri Xinjiang masalasida bizga bo'xtan chapladi. Pakit qizit sapsat tarqatdi deb bildirilgan. Shuyguishan yana Sharq Turkistonda ta'sis qilgan lagerlar haqida so'z qilib, ta'lim tarbiya markazi bo'lsa bir maktab deb bildirilgan. Qo'rchoq amaldor Elijon Inoyat bir yaponiyalikning savoliga javob berib, Xinjiangda kishilik huquqi daxli ta'rif qilish ahvoli yo'q deb tasvirlab, Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan jinoiy qilmishlarini yashirishga urinmoqda. Kuzatuvchilar muhojiratdagi mutlaq ko'p sonlik Sharq Turkiston xalqining vatandagi urug tuqqanlari bilan 5-6 yildan buyon aloqa qilolmaganligini, ozsondagi kishilar aloqa qilganligi sababli vatandagi tuqqanlarining jazolanganligini, buning navbatda xalqaro jamiyatda oshkora bir haqiqatga aylanganligini Xitoyning Sharq Turkiston xalqi va kishilik huquq faoliyatchilarining bu haqdagi savollarga texicha hech qanday javob berilmaganligini, aksincha yuqoridagi nomussizlarga yolg'on aytganligini, Xitoyning bu xil aldamchilik bilan jinoiy qilmishlarini yashirishga urinayotganligini bildirishmoqda. Xitoy bilan Rossiya 5 yillik harbiy hamkorlik kelishimi imzoladi. Rossiya davlat mudofaa ministri Sergey Shoygu bilan Xitoy davlat mudofaa ministri Wei Fenghe seyshanba kuni ikki davlat o'rtasidagi harbiy munosabatni kuchaytirish haqida kelishim imzolagan bo'lib, kelgusi 5 yil ichida ikki armiyaning hamkorligini taraqqiy qildirishning yo'l xaritasini sezib chiqqan. Amerika ovozining 24 noyabrdagi xabarida bildirilishicha, Xitoy bilan Rossiya Amerikaga qarshi 5 yillik harbiy hamkorlik kelishimi imzolagan. Rossiya davlat mudofaa ministri Sergey Shoygu bu haqda Xitoy bilan Rossiya uzun yil strategik sherik bo'lib keldi. Bugungi kunda dunyoning nurg'un rayonlarida geografiyalik siyosiy davolg'ish kuchaydi. Yushirin to'qunish xavfi davomli ko'paymoqda. O'zaro munosabatimizni taraqqiy qildirish to'limi zarur degan. Uning aytishicha bu oyda Amerika armiyasi Yer shari guldirmamisi nomli strategik kuch manevri o'tkazgan jarayonda rayonga 10 strategik bombardimonchi ayroplan avatgan. Hamda manevrda birli vaqtda sharq va shimol tarafdan Rossiyaga yadro qurollari taqlidiy hujum qilgan. Manevr jarayonida Amerikaning rayonga eng yaqin bombardimonchi ayroplani Rossiya chegarasidan 20 km yiroqlikda harakat qilgan. Shoygu so'zining oxirida bu xil ahvol aslida Rossiya bilan Xitoyning hamkorligi yer shari vaziyatini muqimlashtirg'ichi omilga aylindi deb ko'rsatgan. To'r yig'inda so'z qilgan Xitoy mudofaa ministri Wei Fenghe Rossiyaning Amerikaning besimi va harbiy tahdidini muvaffaqiyatli holda tasvirlaganligini maqtagan. Wei Fenghe bilan Shoygu ikki taraf harbiy ayroplan va urush paroxodiga chetishliq bir qator harbiy manevrlar va ikki armiya o'rtasidagi 2021-2025 harbiy hamkorlik planini imzolaganligidan mamnun bo'lganligini bildirishgan. Ma'lum bo'lishicha, bu yil 8 ayda Shoygu Xitoyga berib, birlashma harbiy manevriga qatnashgan. Bu Rossiya armiyasining tunji qitim Xitoyda harbiy manevrga qatnashishi ekan. Amerika Xitoy munosabatidagi jiddiylik sababidan Xi Jinping tashabbuskorlik bilan Rossiyaga yaqinlashgan va Rossiyaning kuchidan foydalanib Amerika tarafdan kelayotgan besimni yeniklatishni o'ylagan. Kongoda ikki Xitoy fuqarosi o'ldirilib, nurg'un Xitoy tutqun qilindi. Kongo Demokratik Cumhuriyeti armiyasi Kan rayonidagi hujumda ikki Xitoy fuqarosi o'ldirilganligini, bir qancha Xitoyning tutqun qilinganligini e'lon qildi. Reuters agentligining 25 noyabrdagi xabarida bildirilishicha, Kongo Demokratik Cumhuriyeti armiyasining bayonotchisi payshanba kuni bayonot e'lon qilib,
Qurallıq təşkilat Kodeko'nun Kongo'nun şarkıdaki bir kan rayonuğa hücum kılgallıqını, hücumda iki Xitay puhrasını öldürüp, yana nurgun kişilerini tutkun kılgallıqını bildirgen. Yerlik puhralar cemiyeti rehberinin aşkarlıkça Qurallıq təşkilatının hücum edinkin iki Xitay ölgen, 8 Xitay puhrası izdireksiz yokap ketgen. Bu meselde yerlik kişiler bu rayonda faaliyet kılıbatkan Qurallıq təşkilat Kodeko'nı ayıpligen. Bildirilishicha qurollik hujum vaqasi Kongo DRC'ning Ituri o'lkasi Dijugu rayonida yuz bergan. Xitoy shirkati bu rayonda g'ayrirasmiy oltin koni ochgan bo'lib, Ituri armiyasining bayonotchisi Leytnant Joles Nigongo bu haqda bayonot e'lon qilib, biz Kodeko qurolliklarining bizning Dijugu rayonidagi bir gazarimizga hujum qilganligini jazmlashtirdik. Ular yana Xitoy shirkatlari kon ochgan rayonga hujum qilib, 2 kishini o'ldirdi, qolgan nurg'un kishini tutqun qildi degan. Bildirilishicha hozirgacha Kodeko qurolliq guruhi bu haqda hech qanday ifoda bildirmagan bo'lib, Xitoyning Kongoda turishliq bosh elchixonasi bu to'g'riliq hech qanday so'z qilmagan. Ma'lum bo'lishicha 24 noyabrdagi hujum Kongoning sharqidagi kan ishlari bilan shug'ullanayotgan Xitoy shirkatlariga qilingan ikkinchi qatimli hujum bo'lib, Kongo doiralari 21 noyabr bayonot e'lon qilib, qurolliq kishilarining Janubiy Kivudagi bir kan rayoniga yaqin joyda bir saqchini o'ldirib, 5 Xitoyni tutqun qilganligini e'lon qilgan edi. Xalqaro saqchi tashkilotining umumiy kengash yig'ini oxirlashdi. Xalqaro saqchi tashkiloti Interpolning yangi boshlig'i, muavin boshlig'i va vakillari belgilangan 89-chi navbatlik umumiy kengash yig'ini Istanbulda oxirlashdi. Türkiye Avaz Radyosu haberde bildirilişe Türkiye Baş Sakçı İdarası'nın müderi Mehmet Aktaş 3 günlük yığın dinkin söz kılıp, vezipisini ötküzüp bergen Xalqara Sakçı Teşkilatı'nın aldıngı nöbetlik başlıkı Kim Jong-un ve vekillerge teşekkür etip, Xalqara Sakçı Teşkilatı'nın yığın saylanan başlıkı Arap Birleşme Halifelikidin Ahmet Nasir El Rais'ini İcraiye Komitetinin azalarını tebrikleymen ve onlara muvaffakiyet dileymen dedi. O Xalqaro Saqchi Tashkilotining Yevropa qit'asidagi vakilligiga saylangan Turkiya Bosh Saqchi Idorasi Interpol boshqarmasining boshlig'i Selçuk Sevgelga xizmatida muvaffaqiyat tilab, umumiy kengashda e'lingan har bir qarorning dunyoning texmi bexatar joy bo'lishiga hissa qo'shadiganligiga ishindiganligini qayd qildi. Xalqaro Saqchi Tashkilotining oldingi navbatlik boshlig'i Kim Jong-un o'zlarini qizg'in kutib olgan va yig'inga sahib xalliq qilgan Turkiya mas'ullariga tashakkur aytib, İstanbul'da bu umumi kengash yig'iniga oxirgi qitim riyosatchilik qilganligimdan o'zimni sharafli his qilaman dedi. Mehmet Aktaş Xalqaro Saqchi Tashkilotining kichik lavha bayrog'ini keyingi navbatlik umumi kengash o'tkazilgan Hindistonning Markaziy tekshirish byurosi direktori Subhudi Javisvalga topshirdi. Yaponiya bilan Rossiya tinchlik kelishimi muzokaralarini davomlashtirish to'g'risida kelishdi. Yaponiya bilan Rossiya ikki davlat o'rtasida 2-chi dunyo urushidan keyin boshlangan tinchlik kelishimi muzokaralarini davomlashtirish to'g'risida kelishdi. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha Rossiya tashqi ishlar ministri Sergey Lavrov bilan Yaponiya tashqi ishlar vaziri Hayashi Yoshimasa telefonda ko'rishib, ikki taraf munosabatlari va rayon vaziyatini muzokara qildi. Ikki ministr ko'rishda 2-chi dunyo urushidan keyin boshlangan tinchlik kelishimi muzokaralarini davomlashtirish to'g'risida fikr birligi hosil qildi. İki minister yana Kuril rayonidagi iqtisodiy faoliyatlarning ahvolini o'z ichiga olgan nurg'un masalalarni muzokara qildi. Yaponiya tashqi ishlar vaziri Hayashi Yaponiya bilan Rossiyaning siyosiy, iqtisodiy va madaniyat munosabatlarini o'zaro foyda yetkazish prinsipi asosida taraqqiy qildirishni orzu qildiganliklarini bildirdi. Shimoliy Koreyaning boshqarilgan bomba sinov qilish masalalarini muzokara qilgan ikki minister pat orada bir-biri bilan yuzturani ko'rishish tilaklarini tilga oldi. Yaponiya tashqi ishlar vaziri Hayashi Yaponiyaning yaqinqi kunlarda Ukraina va Belarusiyada yuz bergan jiddiylikka munosabatlik andishalarini Lavrovga yetkazdi. Sobiq Sovetlar ittifoqi 1945-yili 2-chi dunyo urushi oxirlashganda Yaponiyaning Tinch okean bilan Ohotsk dengizini bir-biridan ayirib turadigan va taxminan 1300 km uzunlikka ega Kuril orollarini qo'shib olgan edi. Shuningdek, lekin Yaponiya bilan Rossiya o'rtasida tinchlik kelishimi imzolanishi uchun o'tkazilgan uchrashuvlar natijasiz qolmoqda. Ayollarga qaratilgan zo'ravonlikka qarshi yig'inda Uyg'ur masalasi tilga olindi. Istanbulning Yeni Bosna rayoni Gönen mehmonxonasida 25 noyabr kuni ayollarga qaratilgan zo'ravonlikka qarshi qutquzonlar temasida maxsus yig'in ochildi. Faoliyatni Havva tashkilotini o'z ichiga olgan bir qancha xalqaro ayollar masalalari jamiyatlari, Istiqlol televiziyasi va boshqa axborot o'rinlari birlikda tashkil etdi.
Yig'inda Uyg'ur qizi Aisha Azizi Uyg'ur xonim qizlarga vakolatan so'z qilib, Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan terror siyosatini, bulupmi Uyg'ur xonim qizlarga ijro qilayotgan zo'ravonlik, dinsizlashtirish, majburiy tug'mas qilish, onalarni farzandlaridan ayirish qatorliq jinoiy qilmishlarini umumiyuzlik tunashtirdi. U so'zida oldi bilan Sharq Turkistonning jug'rafiyalik o'rni Xitoyning Sharq Turkistonga tajovuz qilish tarixidan boshlab Yaqinqi mazgillarda Sharq Turkiston xalqini butunlay yo'qotish plani doirasida ijro qilinayotgan lagerga solib qirg'in qilish, ayollarni Xitoy o'lkalariga majburiy surgun qilish, musulmon ayollarni Xitoy bilan to'y qilishga majburlash, tug'ilmagan bolalarni majburiy tushirib o'tish qatorliq jinoiy qilmishlarini tunishtirgan. Oxirida bu yil BTTda Uyg'urlar haqida Xitoyga qarshi qaror e'longanligini Turkiyani o'z ichiga olgan 46 davlatning Xitoyga qarshi ovoz berganligini, ammo ko'p sondagi arab islom ellarining Xitoyni qo'llaganligini, musulmonlarning islomiy qarindoshlik mas'uliyatini ado qilmaganligini bildirib, Sharq Turkiston xalqining islom ellarining bu holatidan qattiq afsuslanganligini ta'kidladi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarimiz mushada oxirlashdi. Inshaalloh, ayatki xabarimizni ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh topshiramiz. Shunaqa program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmat tashkilotlariga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.